Opel Astra G ishlab chiqqanlari 1999 yil, motor объемы 1.6, коробка передач автомат, yoqilg'isi benzin, gaz Евро 4, пробег 123 000 км yurgan, ko'rinishi salon, dokumenti bor, tonirovka dokumenti ham bor, konditsioner ishlaydi, holati zo'r, narxi 49 000 somon. Qo'shimcha ma'lumot uchun telefon nomer 904 66 69 11. Raqamlarga qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. Manzil Dushanbe. Toyota Vitus ishlab chiqqan yili 2008, motor объемы 1.1, коробка передач автомат, yoqilg'isi benzin, пробег 350 000 yurgan ekan, holati zo'r, narxi 58 000 somon. Qo'shimcha ma'lumot uchun telefon nomer 918 55 04 00. Shu raqamlarga qo'ng'iroq qilib yaxshiroq ma'lumot olishingiz mumkin. Manzil Dushanbe. Navbatdagi mashinamiz Opel Astra, kuzov hatchback, ishlab chiqqan yili 1995 yil, motor объемы 1.4, коробка передач mexanik, yoqilg'isi benzin, gaz, texas motor dokumenti bor 1 yilga, tonirovka dokumenti ham bor, holati zo'r, narxi 37 000 somon. Qo'shimcha ma'lumot uchun telefon nomer 929 07 89 89. Raqamlarga qo'ng'iroq qilib yaxshiroq ma'lumot olishingiz mumkin. Manzil Xo'jand. Opel Zafira ishlab chiqqan yili 2006, motor объемы 1.9, коробка передач автомат, motor dizel, пробег 200 000 км yurgan, holati zo'r, narxi 56 000 somon. Qo'shimcha ma'lumot uchun telefon nomer 927 77 97 12. Shu raqamlarga qo'ng'iroq qilib yaxshiroq ma'lumot olishingiz mumkin. Manzil Xo'jand. Navbatdagi mashinamiz VAZ 2107, ishlab chiqqan yili 2002 yil, motor объемы 1.6, коробка передачи mexanik, yoqilg'isi benzin, holati zo'r, narxi 7500 somon. Qo'shimcha ma'lumot olishlaringiz uchun telefon nomer 928 91 60 06. Shu raqamlarga qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. Manzil Penjakent. Opel Astra, kuzov hatchback, ishlab chiqqan yili 1997 yil, motor объемы 1.6, коробка передач mexanik, yoqilg'isi benzin, gaz, holati zo'r, narxi 36 000 somon. Qo'shimcha ma'lumot olishlaringiz uchun telefon nomer 939 77 70 77. Shu raqamlarga qo'ng'iroq qilishlaringiz mumkin. Iltimos, faqat realni oladiganlaringiz telefon qilinglar. Manzil Dushanbe. VAZ 2107, ishlab chiqqan yili 2003 yil, motor объемы 1.6, коробка передачи mexanik, yoqilg'isi benzin, holati zo'r, 1 yilga dokumenti ham bor ekan, narxi 6500 somon. Qo'shimcha ma'lumot uchun telefon nomer 938 33 41 51. Shu raqamlarga qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. Manzil Bianch. Opel Astra Caravan, ishlab chiqqan yili 1993 yil, motor объемы 1.6, коробка передач mexanik, yoqilg'isi gaz, holati zo'r, narxi 28 000 somon. Qo'shimcha ma'lumot uchun telefon nomer 927 21 06 01. Shu raqamlarga qo'ng'iroq qilib yaxshiroq ma'lumot olishingiz mumkin. Manzil Xo'jand. Opel Astra G ishlab chiqqan yili 1999 yil, motor объемы 1.6, коробка передачи mexanik,
yoqilg'isi, benzin, gaz, konditsioner, to'rttalik elektropaket, zadnik kamera bor. Holati zo'r. Narxi 37 ming somon. Qo'shimcha ma'lumot uchun telefon nomer 930 68 10. Shu raqamlarga qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. Manzil Dushanbe. Opel Astra Sedan, ishlab chiqqan yili 1995 yil. Motor объёмы 1.6, korobka передачи mexanik, yoqilg'isi benzin, gaz, holati zo'r, narxi 25 ming somon. Qo'shimcha ma'lumot uchun telefon nomer 939 00 66 66. Manzil Dushanbe. Opel Zafira, ishlab chiqqan yili 2011 yil. Motor объёмы 1.7, korobka передачи mexanik, motor dizel, probeg 200 ming yurgan ekan. Holati zo'r, narxi 72 ming somon. Qo'shimcha ma'lumot uchun telefon nomer 928 28 88 48. Shu raqamlarga qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. Manzil Xo'jand. Opel Combo, ishlab chiqqan yili 2006, motor объёмы 1.6, korobka передачи mexanik, yoqilg'isi benzin, probeg 200 ming yurgan ekan. Holati zo'r, narxi 49 ming somon. Qo'shimcha ma'lumot uchun telefon nomer 927 76 70 50. Shu raqamlarga qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. Manzil Xo'jand. Opel Zafira, ishlab chiqqan yili 2006, motor объёмы 1.9, korobka передачи mexanik, motor dizel, probeg 24 ming km yurgan. Holati zo'r, narxi 47 ming somon. Qo'shimcha ma'lumot uchun telefon nomer 928 40 89 94. Shu raqamlarga qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. Manzil Istaravshan. VAZ 2110, ishlab chiqqan yili 2000 yil. Motor объёмы 1.6, korobka передачи mexanik, yoqilg'isi benzin, gaz, probeg 19 ming km yurgan. Holati zo'r, narxi 7700 somon. Qo'shimcha ma'lumot uchun telefon nomer 934 00 47 78. Shu raqamlarga qo'ng'iroq qilib, yaxshiroq ma'lumot olishingiz mumkin. Manzil Qo'rg'ontepa. Opel Astra, kuzov hatchback, ishlab chiqqan yili 1996 yil. Motor объёмы 1.6, korobka передачи mexanik, yoqilg'isi benzin, gaz, probeg 123 ming km yurgan. Holati zo'r, narxi 30 ming somon, yana savdo bo'ladi. Qo'shimcha ma'lumot uchun telefon nomer 900 97 41. Shu raqamlarga qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. Manzil Dushanbe. Toyota Corolla, ishlab chiqqan yili 2005, motor объёмы 1.3, korobka передачи avtomat, yoqilg'isi benzin, gaz, gaz Euro 4, to'rttalik elektropaket, konditsioner, monitor bor. Holati zo'r, mashinga ham almashtiraman deyapti akamiz. Hyundai Sonata bo'lsa, narxi 46 ming somon. Qo'shimcha ma'lumot olish uchun telefon nomer 909 50 00 03. Shu raqamlarga qo'ng'iroq qiling. Yaxshiroq ma'lumot olishingiz mumkin. Manzil Dushanbe. VAZ 21099, ishlab chiqqan yili 2001. Motor объёмы 1.4, korobka передачи mexanik, yoqilg'isi benzin, gaz, holati yaxshi, narxi 5000 somon. Qo'shimcha ma'lumot olish uchun telefon nomer 907 00 86 83.
shu raqamlar qo'ng'iroq qilishlaringiz mumkin. Manzil Rudaki.